Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Armon hikoya. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Erkin yo'lda buzilib, amallab Samarqandgacha zo'rg'a haydab kelgan avtobusini bosh bekatga olib kirarkan. Yengil tin oldi. Yo'lovchilarga tushlik qilib olib, bir soatdan keyin shu yerda uchrashishini ta'kidlab, yerga tushdi. Yordamchi haydovchi ukasi Ilyorga yaxshiroq usta topib, unga avtobus motorini ko'rsatish lozimligini ta'yinladi-da, o'zi ro'paradagi oshxonaga yo'naldi. Vujudidagi kuchli charchoqni bir piyola issiq ko'k choy bilan yengishni, ovqatlanib olgach amallab Buxorogacha yetib olishni o'ylardi. U ofitsiant qizga buyurtma berdi-da, bo'sh stolga borib o'tirdi. O'tirganlarga beixtiyor ravishda ko'z yugurtirayotgan Erkinning yuragi birdan shuvullab ketdi. Ro'parasidagi stolda yorqin, qizil rangli ko'ylak kiygan sobiq xotini Nigora xushsurat bir erkak bilan nimalarni tur gaplashib o'tirardi. Nigora avvalgidek ozg'in, ko'rimsiz emas, aksincha to'lishgan, oppoq, go'zal, chehrasida chaqnab turgan ko'zlari hayotidan mamnun ekanligini aytib turgandek edi go'yo. To'satdan ko'zlar to'qnashdi. Nigoraning chehrasi yanada oqarib ketgandek tuyuldi Erkinga. Nigora hayajonini sezdirmaslikka uringanday bilagidagi soatiga qaradi. Uning bu odati Erkinga bolalikdan yaxshi tanish. Nigora hayajonlansa yo uyalsa, nimalargadir nigohini burib, buni sezdirmaslikka urinadi. U yonidagi erkakka past ovozda nimadir dedi. Ofitsiant bilan hisob-kitob qilib chiqib ketishayotganda Nigora bosh irg'ab salom berdi. Erkin ularning orqasidan qarab qolarkan, mahzun xotiralar bag'riga sho'ng'idi. Nigora bilan ular sinfdosh edilar. Bolalik paytidan boshlangan do'stona munosabatlar yoshlikdagi birinchi muhabbatga aylandi. Maktabni tugatgandan so'ng Erkin Samarqanddagi qishloq xo'jalik institutiga, Nigora esa tibbiyot texnikumiga o'qishga kirdi. Erkin 3-chi kursga o'tgan, Nigora esa tuman kasalxonasida hamshira bo'lib ish boshlagan kunlarda ularning shiringina nikoh to'ylari bo'lib o'tdi. Erkin Samarqanddan Nigorasining yoniga shoshar, ikki sevishgan yosh qalb uchun hayot faqat yaxshiliklar va visol asosida qurilgandek edi go'yo. To'ylarining 2-chi yilida Nigora homiladorligini aytganda Erkin sevinganidan kuni bilan Nigorani hovlida ko'tarib yuraverib hammani kuldirgan. Shodligidan dunyolarga sig'magan edi. Ammo og'ir kechgan tug'ruq oqibatida dunyoga kelgan chaqaloq bir kun ham yashamadi. Eng yomoni ko'p qon yo'qotgan Nigora qayta ona bo'lish baxtidan mosuvo bo'lgandi. Bor yo'g'i 22 yoshda bo'lgan yoshgina er-xotin uchun hayotning kutilmagan qaqshatkich zarbasi o'ta og'irlik qildi. Erkin bitiruvchi kurs bo'lgani boismi? Yo onasi bilan Nigora o'rtasida boshlangan ziddiyatlar sababmi? Endi oldingidek tez-tez kela olmas. Xotini bilan munosabatlarida avvalgi o'tli sog'inch, bir-biriga intilish tuyg'ularining joyini qandaydir sovuq, beparvolik egallagandek edi. Nigoraning tashqi qiyofasi ham o'zgarib ketgan. Ozganligi tufaylimi, kiyimlari ham qandaydir beo'xshov osilib turar. Avvalgi quvnoq, go'zal ayol almashtirib qo'yilgandek edi go'yo. O'qishi tugab Buxoroga qaytgan Erkin ishga joylashdi. Nigora bilan turmushlari sovigan, osh tusini olgan. Onasi va xotinining oxiri yo'q janjallardan bezib ketgandi. U keyingi paytlarda ichishga odatlangan,
Farzandsizlik dardi iç etini kemirib borayotganini his qilar. Nigoraga iç-içidan achinsa-da, unga qanday yordam berishni, nima qilsa hammaga yaxshi bo'lishini bilmasdi. Bir kuni ishdan vaqtliroq kelib, oshxonada qaynona kelinning yanada xanaki jang qilib turishganini tasodifan eshitib qoldi. Ammo aralashgisi kelmadi. Chunki aralashsa, onasi sen yana tug'mas xotiningni yonini olyapsan deb unga ko'z ochirmasligini yaxshi bilardi. Ketkinda endi uyinga derdi onasi shang'illab. Baribir tug'maysan-ku. Bolamning umriga zomin bo'lib o'tiraverasanmi? Or nomusing bormi o'zi? Seni joyingda boshqa kelin bo'lsa, allaqachon ketardi. Men ham shunday bo'lsin debmanmi? Izzillab yig'lagancha javob berdi Nigora. Farzand asrab olaylik desam ko'nmasangiz. Men tirik ekanman. Bolam kim-kimlarning bolasiga otalik qilmaydi. Bunga hech qachon umid qilma dedi onasi. Erkinimni o'z bolalari bo'ladi, Xudo xohlasa. Unda men ketaman. O'shanda hammasi yaxshi bo'lsa kerak. Bu gal Nigoraning ovozi zo'rg'a chiqdi. Ketaver. Seni hech kim ushlab turgani yo'q. Shundoq ham erkinim seni deb chidab yuribdi. Men uni uylantiraman. To'ng'ichim farzandsiz o'tishiga jim qarab tura olmayman. Oshxonadan xo'ngrab chiqqan Nigora erkinga urilib ketishiga sal qoldi-yu, to'g'ridagi uyga chopib kirib ketdi. Ozgina fursatdan so'ng qo'lida ikki bo'xcha bilan darvoza xonaga qarab yurarkan. Supada nima qilishini bilmay qotib turgan Erkinning ro'parasida to'xtadi. Erkin dedi qaltirab. Ketyapman. Ortimdan izlab bormang. Baribir qaytmayman. Siz iloho baxtli bo'ling. Nigora bo'g'ilib shu so'zlarni aytdi-da, bo'g'zidagi yig'isini kuch bilan bosib, darvozaga qarab intildi. Erkin uni qaytargisi, nimalardir deb yupatgisi, bag'riga bosgisi kelsa-da bunday qilmadi. Qila olmadi. Ertasiga Nigoraning dadasi Arslon aka katta yuk mashinasi bilan kelib, qizining qolgan yuklarini, mebellarini olib ketdi. 2 oydan so'ng Erkin Nigoradan ajrashib, onasining xohishiga ko'ra uylandi. Tezroq nabira ko'rish ishtiyoqida yonayotgan ona o'g'lining ko'ngli, his-tuyg'ulari bilan bu gal hisoblashib ham o'tirmadi. Ruhi tushkun Erkin bo'lsa, onasi o'ziga qanday kelin topgani bilan qiziqmadi. Uchrashuvga borishni ham istamadi. 25 yoshida ikkinchi marta to'y ko'rayotgan yigit o'zidan 2 yosh katta mahalladosh o'qituvchi qizni to'y kuni ko'rdi. 1 yildan keyin ular avval qizli, so'ng o'g'illi bo'lishdi. Xuddi onasi aytganday, endi Erkinning o'z bolalari bor edi. Ammo ko'nglida Nigoradan qolgan bo'shliq tobora kattalashib borayotgandek. Bu bo'shliqni goho o'g'il qizining quvnoq kulgulari ham to'ldirib bilmayotganini his qilardi. Nigora bo'lsa avvalgidek kasalxonada hamshira bo'lib ishlar, ko'cha-ko'yda sinfdoshlarining uchrashuv yo to'ylarda ko'rishib qolsa, hech narsa bo'lmagandek salomlashib o'tib ketaverishardi. Bu orada yillar o'tdi. Erkin tadbirkorlikka qo'l urdi. Ishlari yurishib, daromadi ko'paygach, o'zi avtobus sotib olib, Toshkent-Buxoro yo'nalishida qatnay boshladi. Ukasini yoniga oldi. U anchadan beri Nigorani ko'rmagan. Ishidan, kundalik tashvishlardan ortmay qolgandi. Erkin o'shanda yoshlik qilibmi? Nigoraga madad bo'la olmagani, dardiga sherik bo'lish o'rniga befarzand o'tib ketishdan qo'rqib, undan osongina voz kechib yuborgani uchun goho o'zini o'zi kechira olmasdi. Mana bugun uni yana ko'rdi. Nigoraning chiroyli ko'zlari yoshlik paytlardagi kabi yonib, porlab turibdi. Eng muhimi u yolg'iz emas ekan, o'yladi Erkin. Yonida ishongan odami borligi yaxshi. Shu ezgin o'ylar xayolidan o'tarkan yuragini rashqmi, achinishmi,
yo xursandchilikmi? Qandaydir g'alati tuyg'u kuydirib o'tganini his qildi. Aka, to'satdan yangragan ovoz uni cho'chitib yubordi. Boshini ko'tarib, qarshida turgan ukasi Elyorga ko'zi tushdi. Tashqarida Nigora yangamni ko'rdim. Bolalaringizni so'radilar. Shu yerda yasharkanlar. Qarindoshlardan biri o'rtaga tushib, xotini olgan ikki bolali erkakka turmushga berishibdi. O'g'illarini kutib olish uchun bu yerga chiqishgan ekan. Aka, motorni ham tuzattirib qo'ydim. Hozir ovqatlanib, men ham chiqaman. Erkin ukasiga hech narsa demay, eshikka qarab yurdi. Stol ustida o'zi buyurgan ovqat, choy, salatga qo'l ham urmaganini endi sezdi. Ko'z oldidan ilk sevgisi, Nigoraning go'zal chehrasi, yoshlik va muhabbatning o'tli manzaralari ketmas. Yuragida ancha yillardan beri mudrab yotgan armon o'ti uni ko'rgach, alanga olganini tan olgisi kelmasdi. Avtobus eshigini ochib, joyiga o'tirdi-da, rulga yuzini bosdi. O'zini xotirjam tutishga urinsa-da, tomog'iga nimadir tiqilgan yosh bola kabi to'yib-to'yib yig'lagisi kelardi. Tamam. Muallif Mohgul Nazarova. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.